Hammaga salom, bizning kanalimizga xush kelibsizlar. Bilgan bo'lsanglar, oldingi streamlarda Doniyor отсутствовать qildi. Dachaga ketordi, chofordi komandani. Chofordi komandani, bilishinglar bo'yicha bu Shodiyor. O'sha Shodi. Итак, наказание. Sizlardan so'ruvdim, o'zi ham 250 tam 300 ta odam yozgan ekan. Bolalar bilan hammamiz yig'ilib bittasini tanladik. Qanaqa наказание tanlaganimizni videoni oxirida bilasizlar. Пока что выключать qilmay turinglar. Lekin Doniyni жесткий наказание kutyapti. O'zi ham bilmaydi boru. Hozir yo'l olamiz Doniyni oldiga. Doniy kut. Eng taniqli, eng professional 10-level Faceit reaksiya бешеный, eng опытный игрок imiz Sirojiddin. Скромность. Siroj menga aytgan 10 qatda. Mendan chapga degan. Bo'pti, давай ketdikmi? Итак, наказание ni men bilaman, sizlar ham bilasizlar. Так что birinchi samosa bo'y, birinchi kim qiladi? Lekin intrigani qoldiramiz. Intrigani qoldiramiz. Наказание da sizlar oxirida bilasizlar nima наказание bo'lganini. Hammamiz ozginadan qilamiz. Ozgina. Nima bo'lishi mumkin? Nima bo'lishi mumkin? Noto'g'ri tushunmanglar, yaxshi. Yaxshi narsa bu. Nima deydi? Yomon narsa emas. Yomon narsa emas. O'ylagan narsa emas bu. Bo'pti, unda mana bunaqa. Doniga foydasi bor lekin. Doniga foydasi bor-da. Sal aql kiradimi, shamol urib turadi. Birinchi men qilaman. Keyin unda qilayotganda anaqa qilaylik. Nima deydi? Mana shu narsa uchun deb, tipa. Tushundinglar? Mana shunaqa narsa qilib yuborsak. Doniy o'shanimiz uchun. Chopganda, dacha uchun. Chopganing uchun. Endi bu o'sha bizning anaqamiz. Ha. Sani bir marta tashlab ketganda, qizi bilan uchrashuvga deb podstava qilganmi? Bahona qilgan. Nima? Esimda. Aldaganda meni. Qizi bilan uchrashuvga chiqib ketib qolgan o'sha paytda. Shodiy mana shu mashina meni esimda qoldi. Bo'ldi. Sanda? Esimda ham yo'q mani. Bu esib sal. Ha, bu balu. Esipas. Biz ketyapmiz Doniyni oldiga hozir. Жесткий. Telefon qilib qo'yasanmi? Qani telefon hozir. Xabari ham yo'q, biz oldiga ketayotganimizdan hozir. Qovuncha yozib qo'yganman. Qovuncha nima gap? Tinch. Nima qilasan? Yo'qmi. Tugamadimi hali ishing? Yo'q. Necha tugaydi? Ozgina o'zing kalla ishlatib ko'r, javobini topasan. 6da tugaydi-yu. Doni. Bo'pti, Doni. Tayyormisan? Voy, 6 bo'ldimi soat? Tushunmadim, qanaqasiga 6 bo'ldi? Bo'pti, men savolimga javob ber. Doni, tayyormisan sen? Nimaga? Streammi bu? Dabba, наказание bugun. Seni hozir bugun наказать qilamiz. Jinnini yoqma. Taksida o'zim boraman. Shu наказание? Ya, hozir kelaman men sen. Bolalar bilan yig'ilib kelyapmiz yoningga seni. Побег ga chiqib ketib qolma. Побег ga chiqma. Наказание og'irlashadi. Og'irlashadi-da. Topib olamiz. Yer tagidan ham bo'lsa ham topib olamiz seni. Choy qo'yib qo'y, qora och, choy ichamiz. Bo'ldi. Духом поднять. Voy. Bo'ldi, o'chdi. Gapni boshi bor, oxiri yo'q. Men bolalar kameradan ko'rdim, kelishyapti, o'zlari наказание tanlab qo'yishgan. Nima qilmoqchi endi bular? Kelib tushmayman, короче, men. Bo'pti, bizga nima kerak hozir, Shodiy? Keldik biza. Hozir bizaga birinchi navbatda kuch kerak, Doniyni ushlash kerak. Qochib ketadimi? Tovuq bo'ladi, ya'ni suv qilib yugurib yuradigan. O'shaqa bo'lishi mumkin. Наказание ni bajarish uchun bizaga stul kerak bo'ladi. Stulga o'tkazib. Bo'pti, tayyormisizlar? Tayyor. Hozir chiqyapti o'sha. Doniy chiqyaptimi? Ana. To'xta, menga qara. Hozir biza наказание qilish uchun qalaysan? Наказание qilish uchun bizaga stul kerak. Stul? Ha, stul kerak. Nima, meni o'tkazib qo'ymoqchimisan 4 soatga? O'sha o'tiraman, to'g'rimi? Kechasi. Sen oldin olib chiq, keyin. Men bilan o'tirasanlar. Yo, sen stul olib chiqqinda. Hozir stul olib chiq, просто stul olib chiqqinda. Ustingga nimadir olsang bo'ladi. Sovqat qolmasligi uchun. Shu narsada, to'g'rimi? Kechasi o'tkazib qo'ymoqchi. Yo, sen olib chiqirgin bo'ldi. Bo'ldi, ana shoboda bo'ldi. Shodiy berilib ketadi. Menga olib chiq ustingga. Berilib ketma, jinni. Fantamas bilan berilib ketma. Fantamas bo'lmagan narsa. Bo'lgan narsa. Yo'q, nima Fantamas. Nima u? Mana shu bola Fantamas kino kim ko'rgan? Mana bu Lakshmanda, Ramayana. Kim o'xshaydi mana Fantamasmi yoki Lakshman Ramayanami? Ko'p biladi. Fantamas. Yo'q, men smysl deb ko'rmayman. Yana chiqdi o'sha. Bo'ldi, o'tirsam bo'ldimi? Mana shu bo'ladimi? Yo'q, qo'lim ko'tarib Yo'q, zo'r ekan mana kamera. Ha, zo'r, zo'r. Davay, bo'pti. Bo'ldi. Tayyormisan? Tayyor, hop. Zo'r narsa, zo'r narsa mana, zo'r narsa. Oxirida mana yetib keldik sizlar bilan. Ochib oling, ochib oling, to'xta. Doning reaksiyasini olib ber menga. Doning reaksiyasini olib ber. Nima holat topdingiz? Doni! Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Anaqa keldi. Yo'q. Erkakning gapi, erkakning gapi. Yoz, yoz. To'g'rimi bir narsa? Ronaldo qilib beramiz. Yo'q. Yo'q, sen o'ylagan narsa bo'lmaydi. Ya, men yoshligimda oldirmaganman. Yo'q, hop, to'xtab tur. Kalga oldirmoqchi. 100%. Kayf qilding, to'g'rimi? Nechta odam? Yudim. Ya, to'xta, to'xta. Kayf qilding, kayf qilding, to'g'rimi? Mana erkakning gapi. Men ketdim, Doni ketsin, nakazanya emas. Nakazanya bo'ladi dedim. Sen hop deding. Bo'ldi. Hop dedi, to'g'rimi? Hop deding. Kim tanladi bu nakazanya? Podpischilar, mana podpischilar. O'zi tanladi. Da. 250 dan 300 ta SMS bo'ldi. Hop. Orasidan men tanladim. Bachkana o'tdi ishon, ani. Voy, yomonlari bo'ldi. Mixga o'tkazamiz, butilkaga o'tkazamiz bor edi ishon. Men normalniy bachkanasini emas tanladim, normalnisini tanladim. Lekin bittada o'tib ketadi deb borib. Aka yura, sochini o'stirib borib. Ya u bitta edi bu. Ya u butilka avlodga olib ketadi. Dodam butilkaga o'tirgan ekan. Avlod hech kim getirmaydi, shu kunning o'zida qoladi. O'tirmoqchisiz? Yo'q, yo'q, men просто aytdim. Agar hech kim tez o'tib ketadi deydi ular. Bir kun ichida hal bo'ladi-ku, hozir 2 oy sochim o'stirish uchun. Bo'pti. Bu nakazanya bo'ldi. Hammamiz mana gaplashib olamiz. To'xtab tur, gaplashib olamiz. Erkakning gapi mana. Shodiy, men Sirojsan. Erkakning gapi. Kimdir tushsa, kimdir mana shunaqa kayfga borib, streamdan tashqari kayfga chiqib ketsa, tam qizi bilan aylanaman yo chiqmayman streamga keyin. Nakazanya bo'ladi. Nakazanya bo'ladi. Yo'q, sochim oldiryapman, конечно bo'ladi. Kuchaman, bo'ladi kech qolishida. To'xta, bo'ldi. Kelishib oldingmi? Kelishib oldik. Yana bitta narsa. Qayerga qo'ymoqchisizlar buni? YouTube'ga, mana YouTube format bo'lyapti. Hop, Instagramga qo'yiladimi? Instagramga narezka qo'yaman-da endi. Ha, bu prosmotr olib bermaydi. Nima kerak bor u? Men olganinglar. Garantiya beraylik. Garantiya mana senga necha ming? 100 dan baland bo'lishi kerak prosmotr. Yo, lekin biz yig'ib qo'ya olamiz. Yig'ib qo'ya olamiz lekin. Garant senga mana 100% garant 50 mingdan oshadi. Nima deymiz? Podpischiklarimizga ishonamiz ham. 50 mingdan kam bo'lmaydi. Bilmayman, hozir 100 ming zo'r bo'ldi. 50 dan kam bo'lsa, zadani beradi bizga. Ha, 50 ming 100% bo'ldi, bo'ldi. Kel, qo'l tashla. 50 mingdan oshadi. Garant 50 ming. Lekin сложный bo'ladi 50 mingtadan agar kam bo'lsa. Сложный qanday kal bo'lishi mumkin? Yo'q, shu tomoni ham bor. Bo'ldi, hop dedi mana, hop dedi bo'ldi. Ya. Ya, jinnimisan? Ma'lum. So'yasiz. Ya, menga kal yarashmaydi. Kimdir chiqsa, mana shunaqa qizlar bilan yoki nimadir streamga kelmasdan, mana hammamiz komanda streamga kelmasa, kimdir nakazanya hammaga bo'ladi. Bo'ladimi? Bo'ldi, 5 tashalaring. U ham shu komanda bilan anaqa qilinadi-da. Ani ish kirilmaydi. Например, ishda qolib ketsa, bo'ldi, kirilmaydi. Lekin mix взяли lekin. Kimdir kuni kiradi, yo sal kiradi. To'xtab tur, nasadkalarni tayinla, qaysi biri? Yonini olib berasanlar yana. 7 ga olib turib, yoninisini yonidan olib berasan. Yo'q, yonini endi вообще men uni parikmaxirskiyda qilib yuborasan, men senga qila olmayman. Bo'pti, hop. Bitta qilib o'tir, bu yoqroq. Butilkaga o'tirgandan ko'ra. O'tir. Yaxshi, o'tir. Doni o'zim zo'r olib qo'yaman seni, cho'tka olib qo'yaman. Aldab. Soch ushavyapti. Bismillah. Dachadan tavqa ish bo'lmadi, to'g'rimi? Zirkanli bo'ladi. Nima deysan endi u dacha deylarga? Bo'pti, jim. Moment istini. Olsangiz tezroq oling. Bo'la qoling, olsangiz oling. Bila. Voy. Ani parikmaxirlar nimadir gaplashib turadi-yu, nimadirlar aka, ani nima ish qilasiz? Kezgon yo'q, streamer man. Nima ish qilasiz aka? Birinchi bo'lib o'lib ketib, hammaga aql tushgan bola taniysizmi? Jan komandasida o'ynab o'tiraman. Oynali yo'q, qarab o'tirishimga. Videoni ko'rib. Kulgilyapti. Qarang, menga qarab. So'kyapti. Yomon so'kyapti. Adak erkakman, borib. Keldi, mana oldiryapman. Dachaga olib chiqib ketganlarga nimadir gaping bormi? Yo'q. Deyapman. Ular ham kal yoldiradi ular. Battar oldiradi ular. Hozir o'tirib desam. Qanaqa so'kmasdan bo'ladi. Vashi perxti ko'p ekan, doning. Mahalladoshlar prokurorlar yashaydi boru. Ko'radi. Soch oldirgani bir yo'q ekanmi? Har oy chaqirib tursam bo'ladi sizlarni. Tekinga. Baza qoldi. Zing oldiraman-da. Normalniy, doning. Hatto o'zi kelib, cho'tki bo'lyapti. 12si kelib, olib ketishyapti bolalar. Такой пацанский bo'ldi, sho. Ha, Ya, ishon normalniy. Cho'tki ko'ryapti. Sochim bilaman, men yarashmaydi menga. Umuman ishongim keladi shu bolalar. Yo. Ishonadi. CS:GO'da ishonmasang ham bu yerda ishon. Bitta podpисчиligini olqishdan doning. Deyman men. Ketolmadim. 12sida kelib, sochim olib ketishyapti. Yo'q emas. O'zim sartaroshga borsam, bolalarni chaqirdan chiqmaydi hech kim. Hozir 3tasi qarab turibdi menga. Bu bizga emas, podpисчиlarga rahmat deb ular tanlashdi. Rahmat sizlarga. Hech o'ylamadim, Doniyor sochini olaman deb borib. Nima? Duo qilib yuraman aka. Yozib yuboringlar shundoq yarashdimi Doniyorga yo'q. Yarashdi. Menimcha yarashdi, cho'tki turdi. O'zim ko'rmadim, lekin bilaman, yarashmadi. Zo'r turibdi lekin. Doni mana shundoq yursang ham bo'ladi. Такой gangster boy, yo-moyo. Shodiyni kalga olsang lekin mazza qilib yuborardi. Borib Shodiy. Men harakat qilaman, har doim vaqtida kelaman. Ana. Ana bitta-bittadan olsam. Niyat qilganmisan-la? Ha. Shodiy hisoblan, tamom o'zi. 10 deb tursa chapini olasan sen. Ux, ana oxiri. Посмотрите на. Qanaqadir. Ha, jinni bu. O'qotdim. Sochini o'qotdim. PlayStation olib kelsanlar, o'ynab o'tiraman. Ha, endi bu udobsalarni kengsan. Ko'cha stilda bu. Ko'cha stil bu. Indiyada o'tirishadi, bilasizlarmi? Siz beraman aka. Ushlaganligi. Anaqa, mana yo'ga chetiga donk deb yozib bera olasanmi, Siroj? Yozib beraman. Qiyshiq yozib beradi o'shani ham ko'rasan. Слышал сандал, слышал, что ты правник, и поверь мне, люди не лгут. Прыгаю в мотор, как дипломат, готовы блеснуть. Весной прокину альбом, будь готов уснуть. Я не смотрю, будь life news, падает тенге, пишу и кутаю, чтобы узнать курс. Ko'zim ko'rmayapti, yaqinlashtirma. Xo'sh, qalay bo'ldi? Cho'tki hammasi. Yoqdimi? Maza qoldim, Maza qolsam? Ha, odam. Afsuslamayapsan? Afsuslanaman. Toshkent o'zgarib ketibdi. Toshkentda 5 yil ichida ko'p o'tirib zonada. Qayerdan chiqdingiz aka? Qayerdan chiqdingiz? Etilmagan joylardan chiqdim men. Katadan chiqdim. Katadan tug'ildim. Tug'iladigan joyi katta. Parod qilsa kim? Zadание qiladi. Bo'ldi. Bo'ldi. Nima qo'ysanlar? Birlik, normalniy o'sha 1 2 3. Bo'pti, men ketdim o'sha. Davay. Gaplashamiz. Yaxshi. Keyin ham chetlarini ham olib qo'ysang, cho'tki bo'ladi. Mana qara, yig'ilishini qara, kallani. Jir bor boshda ham. Mashinani itarib yuborish kerak. Itaramiz, boshqalarga ketkazib yuborish kerak. Ketdi. Har kun mana shunaqa itaramiz mashinani. Har kuni. Endi mayli, donatlar kuchayib ketsa o'shanda bitta mashinaga ham bosib olamiz. Nima bu? Hammaga rahmat, gaplashamiz.